Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bizni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun Football Time jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, unda kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa, ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos, biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyat. Hurmat bilan Football Time jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Holland safga qaytdi. Manchester City muxlislari uchun ajoyib yangilik. Manchester Cityning yetakchi hujumchisi Erling Holland to'liq tiklanib, jamoaning asosiy tarkibi bilan mashg'ulotlarga qayta qo'shildi. Bu haqda Buyuk Britaniyaning bir qator sport nashrlari xabar tarqatdi. Holland yaqin vaqtgacha jarohatini davolash uchun alohida individual dastur asosida shug'ullanayotgan edi. Ammo chorshanba kuni norvegiyalik futbol yulduzi umumiy guruh mashg'ulotlarida qatnashib, muxlislar ko'nglini xushnud qildi. Jamoaning bosh murabbiyi Pep Guardiola bugun Wolverhampton klubiga qarshi APL bahsi oldidan o'tkaziladigan matbuot anjumanida Hollandning maydonga rasmiy o'yinlarda qaytishi haqida aniq ma'lumot berishi kutilmoqda. Ayniqsa shaharliklar muxlislari bu xabarni intiqlik bilan kutishmoqda. Eslatib o'tamiz, Erling Holland Angliya Kubogi doirasida Bormutga qarshi uchrashuvda jarohat olgandi. O'sha bahsdan so'ng u stadionni qo'ltiq tayog'i yordamida tark etgan va bu vaziyat jamoa muxlislari orasida xavotirlarga sabab bo'lgandi. CONCACAF Chempionlar Ligasi Messi va Inter Miami yurishini yarim finalda to'xtatdi. CONCACAF Chempionlar Ligasi javob uchrashuvi bo'lib o'tdi. Inter Miami Vankuverga qarshi bahs olib bordi va 1-3 hisobda mag'lub bo'ldi. Jamoalarning birinchi uchrashuvida ham kanadaliklar 2-0 hisobda g'alaba qozongandi. Shu tariqa Lionel Messi boshchiligidagi Inter Miami musobaqa bilan xayrlashdi. Ronaldo Al-Nassrning Osiyo Chempionlar Ligasini tark etganiga munosabat bildirdi. Cristiano Ronaldo Al-Nassrning Osiyo Chempionlar Ligasidan chiqib ketishi haqida fikr bildirdi. Saudiya Arabistoni klubi musobaqa yarim finalda Kawasaki Frontaliga mag'lub bo'ldi. Portugaliyalik futbolchi samarali harakatlari bilan ajralib turmadi. Ba'zida orzular kutishga majbur qiladi. Men bu jamoa maydonda qilgan barcha ishlarimiz bilan faxrlanaman. Bizga ishongan va butun yo'l davomida yonimizda bo'lgan barcha muxlislarga rahmat. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda muhim, dedi Ronaldo. Flick Lewandowski va Baldening safga qaytishi haqidagi savolga javob berdi. Barselona bosh murabbiyi Hans-Dieter Flick hujumchi Robert Lewandowski va chap qanot himoyachisi Alejandro Baldening ahvoli haqida gapirdi. Ikkala futbolchi ham jarohatlar tufayli klubning so'nggi o'yinlarini, jumladan Interga qarshi Chempionlar Ligasi yarim finalining birinchi o'yinini o'tkazib yuborgan. Ular javob o'yiniga qaytishlari mumkin, hatto ularni ertaroq maydonga tushirishimiz ham mumkin. Ammo biz sabrli bo'lishimiz kerak. Bunday vaziyatlarda shoshilib bo'lmaydi, ehtiyot bo'lish kerak. Tibbiyot xodimlari yashil chiroq yoqqanda ular maydonga qaytishadi, dedi Flick matbuot anjumanida. Real McAllister transferi uchun 90 million yevro sarflashga tayyor. Liverpool yarim himoyachi McAllisterni yozda sotib yuborishi mumkin, bu haqda Empire of the Cup xabar berdi. Manbaga ko'ra, Real argentinalik 26 yoshli futbolchiga jiddiy qiziqish bildirmoqda. Madrid klubi McAllister transferi uchun 90 million yevro taklif qilishga tayyor. Futbolchining vakillari ham Alexisni La Liga klubiga yo'l olishiga tayyorligini ma'lum qilgan. Ancelotti va Perez o'rtasida hech qanday janjal yo'q. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti klub prezidenti Florentino Perez bilan hech qanday muammoga duch kelmayapti. Yaqinda ispan ommaviy axborot vositalarida tarqalgan ma'lumotlarga ko'ra, qirollik klub rahbari italiyalikning iyun oyida Braziliya terma jamoasiga o'tishini ma'qullamagan. Ancelottining Real bilan shartnomasi faqat kelasi yilda tugaydi va qaymoq ranglilar rahbariyati mutaxassisga klublar o'rtasidagi jahon chempionati oldidan ketgan taqdirda tovon puli to'lash niyatida emas. Marca xabariga ko'ra, hozirgi vaziyatga qaramay murabbiy Perez bilan hech qanday ziddiyatga ega emas, ular o'rtasida to'liq o'zaro tushunish mavjud. Ayni damda ikkalasi ham bor e'tiborlarni Ispaniya chempionatining uchrashuvlariga qaratishgan. Real darvozaboniga yangi ish chiqdi. Turkiyaning bugungi kundagi eng kuchli klubi Galatasaray yozgi transferlar oynasi davrida Realning zaxira darvozaboni Andrey Luninni o'z tarkibiga qo'shib olmoqchi. Ispaniya nashrlarining yozishicha, darvozabon ham muhim o'yin amaliyotiga ega bo'lish uchun jamoasini o'zgartirishga tayyor. Lunin bu borada mashhur futbol agenti Jorge Mendes bilan hamkorlik qiladi. Ukrainalik golkiperning klubdan ketish bo'yicha yakuniy qarorga kelishiga Real rahbariyatining asosiy darvozabon Thibaut Courtois bilan amaldagi shartnomani yana 2 yilga uzaytirish bo'yicha harakat boshlagani sabab bo'ldi. Voqealarni diqqat bilan kuzatayotgan Galatasaray joriy mavsumning o'zida bir necha bor Luninga qiziqish bildirgandi. Ukrainalik
darvozabonning Real bilan amaldagi shartnomasi 2030-yilning yarmigacha davom etishi belgilangan. Shu bois Lunin ijara asosida bo'lsa ham, boshqa jamoada muntazam o'ynab turishga tayyor. Barsa Husanov transferini tasdiqlayapti. O'zbekiston milliy terma jamoasi markaziy himoyachi Abduqodir Husanov atrofida yuzaga kelgan vaziyat ko'pchilik qatori o'zbekistonlik futbol ishqibozlarining ham diqqat markazida turibdi. Fevral oyida Manchester City'ning eng yaxshi futbolchisi deb e'tirof etilgan Abduqodir Husanov keyinchalik qisqa fursatda asosiy tarkibdagi joyini yo'qotdi. Josep Gvardiola oxirgi 6 ta uchrashuvda 21 yoshli himoyachi xizmatdan umuman foydalangani yo'q. Bir necha nufuzli manbalar shaharliklar o'zbek futbolchisini ijaraga berishga qaror qilganini yozdi. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda Barselona Abduqodir Husanovni transfer qilish imkoniyatini o'rganib chiqayotgan ekan. Xususan, Carpet SPSB sayti bu borada ma'lumot chiqardi. Yaqinlashib kelayotgan yozgi transferlar oynasi oldidan Barselona klubining sport rejalari ham shakllanib bormoqda. Sport direktori Deco boshchiligidagi mutasaddilar tarkibni yosh va iqtidorli o'yinchilar bilan kuchaytirish bo'yicha ish boshlagan. Kataloniyaliklar ko'rib chiqayotgan ko'plab variantlar orasida Angliya Premyer Ligasidan juda e'tiborni tortadigan holat namoyon bo'ldi. Camp Nou ofisdagilar orasida tobora ommalashib borayotgan bir nom paydo bo'ldi. Bu yosh markaziy himoyachi hali Angliya futboliga to'liq moslashib ulgurgani yo'q. Bu futbolchi yanvarda transfer qilinganda unga juda katta umidlar bog'langandi. Biroq keyingi paytda ishlari biroz orqaga ketdi. Har bir o'yinchisiga juda talabchan bo'lgan Josep Gvardiola jamoa bilan integratsiya kutilgan darajada ketmayotgani bois yosh o'yinchini asosiy tarkibdan chiqardi. Manchester City rahbariyati futbolchining o'sishiga to'sqinlik qilmasligi uchun unga muhitni tezroq o'zgartirish uchun imkoniyat yaratib berish kerakligini yaxshi anglab turibdi. Barselona esa bu vaziyatdan foydalanib qolishni ko'zlayapti. Kataloniyaliklar agar bu himoyachi Manchester Cityga kerak bo'lmay qolsa, uni o'z safiga qo'shib olishga tayyor turibdi. Bu hikoyamiz qahramoni Abduqodir Husanov bo'ladi. O'zbekistonlik markaziy himoyachi Manchester Cityga joriy mavsum o'rtasida kelgan edi. Manchesterliklar unga qo'shib Umar Marmush, Vitor Reis va Nico Gonzalez kabi iste'dodli futbolchilarni ham transfer qilgandi. Bu transferlar Josep Gvardiolaning o'z jamoasi tarkibini qisqa fursatda tezkor kuchaytirish istagi tufayli amalga oshirilgan deb yozmoqda jurnalist Juan Aren. Shuningdek, boshqa manbalar ham Barselona rahbariyati o'zbek futbolchisini tarkibga qo'shib olish masalasini muhokama qilayotganini tasdiqladi. Klub sport direktori Deco Abduqodir Husanov Barselona amalga oshirayotgan loyihaga yordam berishiga ishonmoqda. Bu mutaxassis o'zbek futbolchisining Fransiya, Angliya chempionatlarida, Yevropa miqyosidagi xalqaro turnirlarda ishtirok etish orqali to'plagan tajribasi, to'pni yaxshi nazorat qila olishi va boshqa xususiyatlari kataloniyaliklar o'yin uslubiga to'liq mos kelishini ta'kidlamoqda. Eng muhimi, Manchester City'da yuzaga kelgan vaziyat salohiyati yuqori o'yinchini moliyaviy foyda bilan transfer qilish imkonini berishi va bu fair play talablarini bajarishda muhim omil ekani aytilyapti. Barselona rahbariyati o'z odatiga ko'ra Abduqodir Husanovni keyinchalik sotib olish huquqi bilan avval ijaraga olishni mo'ljallagan. Manbalarning ta'kidlashicha, Barselonaning rejasi hali dastlabki bosqichda o'rganilmoqda. Ko'p narsa Manchester City'ning talablari va Abduqodir Husanovning istagiga bog'liq.